Qadrli o'quvchilar, bu yerda ko'rishimiz mumkin, sifatlarimiz o'zidagi to infinitive olardi. It's comfortable to balobattar, to comfortable to work, to do bajarishga qulay balobattar. Xo'p, sifatlarimiz bilasiz umumiy qoida bo'yicha o'zidagi to infinitive oladi. Nimadir qilishga oson, nimadir qilishga qiyin ketaveradi. Xo'sh, lekin ba'zi krutoy sifatlarimiz bor, ular o'zidagi ing oladi. Bu to infinitive olmaydi. Busy bor, mana shu sifatimiz o'zidagi mana ing olyapti. Busy to revise xato. ing. Worse bor. Bu ham o'ziga ing olyapti. Xo'p, have difficulty bu ham o'ziga ing oladi. Mana shularni qisqasi mana shu o'ziga ing oladigan yodlab qo'yishingiz kerak. Bitta muammo bo'lmasin. Testda tushib qolsa, masalan, have difficult dan keyin nima qo'yish kerak bilmay qolmang. Yani, have difficult to do qilmasdan xato qilib qo'ymang. Yani. Undan keyin ing olinadi bizada. Have a pleasure of. It's no use. Mana shu birikmalarimiz bor. It's no good birikmalarimiz bor. There is no harm. Bular o'zidan keyin ing oladi. Mana shu ing oladigan birikmalarni yodlab qo'ysangiz o'zingizga foydali bo'ladi. Tushundingizmi? Xohlasangiz bu kitobni tashlayveraman, to'liq kitobi bor. Kanalimga ham tashlaganman. 400 ta qilinadigan eng ko'p xatolarni jamlab olganman. Ba'zi bir konspektlarimda ham o'zi olib turaman ichidan ma'lumot kerak bo'lib qoladi. Nimaga boshqacha qo'ying degan gapirib demang, chunki darsimiz uzoq davom etadi. O'shaning uchun kuchimni, energiyamni tejayapman. Xo'p, zamonlarda qilinadigan xatolarni xohlasangiz takrorlab ketamiz. Bir-bir. Qisqa to'xtalamiz deganim, xo'p, savolda qanaqa xato qilib qo'yishadi? Present simple'ning, past simple'ning so'roq bilan inkorida masalan nima qilishadi? Hozir ko'rsatamiz. Xo'p, so'rog'ida fe'lga s qo'shib qo'yishadi. Fe'lga s qo'shib qo'yishadi. Xato bu. Does he works emas, does he walk. Tushundingizmi? Present simple'da hech qanaqa o'sha savoli bilan inkorida fe'lga yana s'ni qo'shib qo'ymay heshitdi. Qisqasi buni hammangiz bilsangiz kerak. Xo'p, endi modal fe'llarimiz bor. Shunaqa modal fe'llarimiz bor. Modal fe'llarimizdan keyin kelgan fe'l o'ziga s olmaydi. Can speaks bo'lmaydi. Abror can speak bo'ladi. Buni ham bilasiz shekilli. Xo'p, bosh gapi o'tgan zamonda bo'lgan yosh gaplarda would o'rniga will ishlatish xato. Xo'p, bu to'ppa-to'g'ri. Said mana bosh gapi o'tgan zamon. Masalan, mana bu said told tursa, mana bu yoqqa taqillatib willni qo'yib qo'ymang. Bir ko'chirma gap mavzusi o'tganmiz. Mana bu yeri boshqacha gap ham bo'lishi mumkin. He admitted bo'lishi mumkin, balobatcha warned bo'lishi mumkin, ogohlantirdi. Mana undan keyin bu yoqda kelayotgan gapda siz willni present qo'ymang. Pastda olavering tinchgina. Ko'pcha past perfect kelishi mumkin. Xo'p, e'tibor bering, bosh gap o'tgan zamonda bo'lsa, willni biz would ga o'zgartiramiz. Buni ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirishmoqchi ko'rganmiz. Mana bu say told tursa, mana bu yoqda will emas would bo'ladi. Xo'p, bosh gapi xuddi mana bu yer said bo'lsa, mana bu yerga siz qo'ymasangiz kerak may. May xato, may ishlatiladi. Xo'p, zamonlar moslashuvini buni to'xtalganman, bilasiz. Zamonlar moslashuv degani gapning masalan boshi masalan mana bu yer Abror asked bo'lsa, bu yog'i shaqillatib I am doing qilib qo'ymang. Bu yog'i I was doing. Yani zamonlar moslashuv degan narsa borda, gapning boshi o'tgan zamonda bo'lib turib, bu yog'i undan keyin shu bo'layotgan voqea hech qanaqa hozirda bo'lmaydi. Ya'ni zamonlar moslashadi bir-biriga. Kecha masalan kecha nimadir qilgan haqida gapirayotgan bo'lsangiz, masalan kecha o'ynayotgandim, hozir yuguraman. Demaysiz-ku. Kecha o'ynayotgandim, keyin yugurdim deysiz. Shunaqa. Ya'ni zamonlar moslashuv kecha haqida gapirishasiz, hamma gap o'sha kecha haqida ketaveradi. Xo'p. Bu shart emas, buni bilasiz, shunaqasi ham chalg'itib qo'ymay aytsam. Buni men sizlarga o'tib berganman, vaqtni olmaymiz. Xo'p, mana bu yerda biz to'xtalishimiz kerak bo'lgan narsa nima edi? Biz to'xtalishimiz kerak bo'lgan bitta ikkita narsa bor. Bunga to'xtalmasak bo'lmaydi.
when, whenever, while, as, since, after, before, until, as soon as, once. Bular nimaga sanadim? Bular o'zi nima o'zi bular? Bularni men nimaga sizlarga ajratib ko'rsatyapman? Juda oson, juda oddiy. Bular payt va ergash gaplarda ko'pincha bog'lovchilik vazifasini bildirib keladi. Bog'lovchilar desak bo'ladi o'zbek tiliga qisqasi bog'lovchilar. Bu bog'lovchilarimiz ustidan keyin will olmaydi. When I will bo'lmaydi. When I will do bo'lmaydi. When I do bo'ladi. Ya'ni bu nima deganim? Kelasi zamonni ifodalamoqchi bo'lsak ham ma'no kelasi bo'lsa ham present simple foydalanadi. Mana shu bog'lovchilardan keyin menimcha buni sizlar ham darslar davomida ko'rib ko'zlaring ham menimcha moslashib qolgan shekilli. Mana shu bog'lovchilardan keyin present simple kelsa bu kelasi zamonning ma'nosini bildirishini. Qani misolga qarang. I will see you when I will come back. Bu xato hisoblanadi. Chunki bu nima xatolik? Will xatolik bo'lyapti bu yerda. Bu xato hisoblanadi. Chunki when I will deb ishlatmaymiz dedik. Mana shu bog'lovchi bor qismda will kelmaydi. Kelasini gapirmoqchi bo'lsak ham biz present simple dan foydalanamiz. I will see you when I come back. Sen bilan ko'rishaman. Qachon qaytib kelgandan keyin sen bilan ko'rishaman. Qachon qaytib kelsam sen bilan ko'rishaman demoqchi. Ya'ni when bor qism mana present simple da turibdi. Xo'p, mana bu yerda misolga ham qarang. When he will return. Bu yerda will xato. Buni biz qanaqa ishlatamiz? When he present simple oddiygina he returns. Qaytgandan keyin kelasi ma'nosini beraveradi do'stlar. Mana shu bog'lovchilardan keyin present simple ishlatsak biz kelasi ma'nosini beradi. Future desak bu xato bo'lib qoladi. Xo'p, shuni bilib oling. Ya'ni mana shu bog'lovchilardan keyin present simple ishlatar ekanman. Kelasini ifodalamoqchi bo'lsam, men hech qachon shular bilan aytang will ishlatmayman. Mana shu when mana shulardan keyin will ishlatmayman deng. Chunki testda ham mana shunaqa qilsa yiqitadi. When he nuqta bo'lishi mumkin. Masalan, nuqta ketadi. Xo'sh, mana bu ketadi. Endi siz will return da qo'yishingiz kerak yoki returns yoki will return qo'yishingiz kerak. Endi siz bu yerda agarda o'sha gaplar tomorrow degan so'zni ham qo'shib qo'yish mumkin oxiriga. Siz qaraysiz tomorrow turibdi. Demak, men future gapirmoqchiman. Future will bilan tuzardim-ku deysan. He will return shunaqa tanlaysiz o'sha 3 balingiz uchib ketadi. O'shaning uchun bu qoidamiz siz returns da olishingiz kerak. Ya'ni when he returns. Tushunarli? Kelasini foydalanmoqchi bo'lsangiz ham siz foydalanasiz present simple dan. If gaplar ham xuddi shunaqa qoida. If gaplarda ham if qismda will kelmaydi. If he will holda gap tuzish xato hisoblanadi. Endi bu yerda hozir nima aytib o'tamiz? O'tib ketay. If'li qismda if qatnashgan qismda would ham kelmaydi. Buni if gaplarni testini ishlashda rosa ko'p aytganman, qayta aytishga ham tayyorman. Ko'p xato qilib qo'yishadi shunday. If'li qismda will bilan wouldni ishlatib qo'yib, if bor joyda, if bor, if'li qism deylik, men verb bilan o'z bilim ajratib turibdi if'li qism. If'li qismda will ishlatmang, would ham ishlatmang. Bu sizni juda ko'p xatarlardan qaytarib qoladi. Nimaga? Chunki mana bu yerda ko'pincha naq keladi, nuqta bo'ladi. Mana shu nuqta tasavvur qo'yish kerak nimadir. Javoblar variantida will turadi, bitta javobda A javobda will tursa, S javobda would turadi. Demak, bu sizni o'sha if'li qismda will bilan would qo'ymaslik kerakligi sizni o'sha ikkita xato javobni chiqarib tashlashga, ikkita xatolikdan saqlab qolyapti. Shu qoida sizni ikkita xatolikdan saqlab qoladi. Bo'ldi, qisqasi shu. Xo'p, endi bu yerda bu jonsiz narsalar bilan egalik ma'nosini bildirish uchun apostrof s ishlatmaymiz. Ya'ni qisqasi tushuntirib beraman, qisqa qilib eshikning derazasi, xonaning derazasi demoqchi bo'lsangiz, xona narsa bo'lgani uchun uning xonasini derazasi deb berilgan ekan, misol, uning xonasini derazasi demoqchi bo'lsangiz, siz apostrof s ningni bildiradi biladi o'zbek tilida. Lekin apostrof s bilan ishlatmaysiz, buni of bilan ishlatasiz. Chunki narsalar bilan qarashlilikni of bildirib keladi. Apostrof s odamlarga nisbatan ishlatiladi. The window of her room. Uning xonasini derazasi. Narsa bilan apostrof s ishlatilmaydi. Lekin joy va tashkilotning nomlari bilan of ham apostrof s ham ishlatsa bo'ladi. Masalan, Londonning ko'chasi. London Street, the streets of London. Ko'ryapsiz, bemalol.
Xo'p, between paralogidan keyin bu olmoshlar, egalik olmoshlar bor va gapda ega bo'lib keladigan olmoshlarimiz bor eslaysizmi? O'sha olmoshlar paralogdan keyin ishlatilmaydi. Qisqasi shu, paralogdan keyin biz u olmoshlarni ishlatmaymiz. Mana between paralogidan keyin siz va men, siz va mening oramizda. It's a secret between you and me. Siz va mening o'rtamizda sir. Between you and I deb bo'lmaydi, chunki o'sha aytdik, biza bunlardan egalik emas, kishilik emas, to'ldiruvchi obyektiv pronounlar kerak. Bilasiz, I bo'lsa me bo'lardi. Bilasiz, o'sha olmoshlar kerak. Between paralogi hisoblanadi va paralog o'zidan keyin doim objective case oladi. Xuddi o'sha gapda aytyapti. Obyekt kelishlikdagilar olmoshlar objective case mana shu mana shu yodlab olasiz, uni to'xtalib vaqtimiz olmay. Subjective case, I, he, she. Xo'p, mana bu turdagimiz bilasiz, ko'pincha o'sha paralogdan keyin va o'sha fe'ldan keyin kelardi. Mana bu turdagi olmoshlarimiz, bular gapda doim ega bo'lib keladi, fe'ldan oldin gapning egasi bo'lib keladi bular. Xo'p, testda mana shuni qo'yishlar, rosa men savol ham berdim, tashladim. Shunaqa testlar ham bugun tashlagandim. O'shanda ham qo'yishingiz kerak edi. Bila olasiz, mana bundan keyin mana bular, mana bu tepada turgan objektivdagilar gapda to'ldiruvchi bo'lib keladi. Gapda to'ldiruvchi bo'lib kelib, o'sha paralogdan keyin keladi, fe'ldan keyin keladi. Shunaqa. Lekin mana pastda turganlarimiz o'sha fe'ldan oldinda keladi. Shu eslab qoling deb o'sha narsani aytibman, ya'ni objective case olmoshlarni ishlatamiz. Between you and I deyish xato, between you and me to'g'ri. Xo'p, gerunddan oldin objective case olmoshlarni ishlatish xato, ya'ni him laughing bo'lmaydi. His, ya'ni egalik olmoshlarni uning kulishi demoqchi bo'lsangiz, siz egalik bilan undan keyin verb ishlatasiz. Verbga ing qo'shib ishlatasiz. Egalikni, xo'p, egalikni bildiruvchi olmoshlarimiz bor edi-yu, my, his, ho, egalikni bildiruvchi olmoshlar bor, our bo'lishi mumkin. O'shalardan keyin fe'l kelsa ing oladi o'ziga. Bo'lishi mumkin our working, bizning ishlashimiz, bizning ishimiz. Our singing, bizning kuylashimiz. Your eating, sizning yeyishingiz. Ya'ni biror kimnidir nimalar harakatini aytmoqchi bo'lsangiz, o'sha olmoshlardan so'ng siz fe'lga ing qo'shasiz. To intend qo'shib qo'ymang. Yoki mana bu to'ldiruvchi, gapda to'ldiruvchi bo'lib keladigan olmoshni gerunddan oldin ishlatmang. Xo'p, ham edi, aytyapti, qachonki ing olgan fe'l ot kabi ishlatilsa, o'zidan oldin egalik olmoshlarni talab qiladi. Ya'ni biz shu uchun biz gerunddan oldin objective case olmoshlarni ishlatmaymiz. Xuddi boya aytgan narsani aytyapman. Nimani aytmoqchi? Mana my, his, ho, it's, our, your, their bulardan keyin fe'l kelsa, mana shu egalariga biron harakatda tegishliligini bildiradi. He's laughing deyapti, sizning kulishingiz. Laughing, sizning kulishingiz. You're running, sizning yugurishingiz. Ya'ni mana shu egalikni bildiruvchi olmoshlarimizdan keyin keladigan xo'p nimasi? Gerund o'sha ish harakati kimga tegishliligini bildiradi. Xo'p, bu afraid of mine. Xo'p, bunda nimani? Ha, bu tushunarli. Do'stlarimning biri, qo'shnilarimning biri, masalan, Tomning qo'shnilarining biri yoki kimnidir nimasiningdir biri degan ma'noda biz of plus ot o'sha ism kelishi mumkin, apostrof s ishlatamiz. Yoki o'sha mana bu olmoshlarimiz bor edi, mine, yours, his, hers, ours, theirs. Bu o'zi katta bir mavzu bular, to'g'risi. Bu o'zi bir mavzu qilib o'tilishi kerak bo'lgan narsalar. Xatolarimiz chiqqan uchun men tushuntirib ketyapman. Buni menimcha bilsangiz ham kerak ko'pingiz. Bu mavzu oldinroq bir necha kundan o'tmoqchi edim. Chiqib qoldi, mayli tushuntirib ketamiz. Afraid of him holda gap tuzilmaydi. Bu yerda ya'ni objective case kelmaydi. Bu yerda o'sha mana bu olmoshlar keladi. Mine, yours. Mine degani meniki degan, to'g'rimi? Mening do'stlarimning biri. Afraid of, a friends of mine, do'stlarimning biri. Afraid of his, uning do'stlarining biri deb tarjima qilinadi. Mana biz a friend of mine, yours, his, hers, ours, their shaklida ishlatamiz. Ya'ni afraid dan keyin
ofdan keyin kim kelsa, masalan mine meniki deyapti-ku, yours sizniki bo'lsa, shu odamning do'stlarining biri deb tarjima qilinaveraman. Mine of a friend of mine. Mening do'stlarimning biri, sizning do'stlaringizning biri, uning do'stlarining biri, bizning do'stlarimizning biri. Tarjimasi larning biri deb tarjima qiladi. Mana bu of larning biri deb tarjima qilinadi. Mana bu yerda a frienddan boshqa so'z ham bo'lishi mumkin. Neighbor bo'lishi mumkin. Qo'shni bo'lishi mumkin. Ko'p, ya'ni bu istalgan so'z bo'lishi mumkin. Mashinalarning biri bo'lishi mumkin. Kelaveradi bu yerda larining biri deb tarjima qilinadi. A friend o'rnida boshqa so'z bo'lishi mumkin. A friend of mine. Mening do'stlarimning biri. Neighbor. Bizning do'stlar of yours. Sizning do'stlaringizning biri. Qo'shnilarimizning biri. Biz bu so'zlarni yana boshqa usulda ham a friend of Tom's. Tomning do'stlarining biri. A neighbor of Akmal's. My sisters. Akmalning qo'shnilarining biri aytsak bo'ladi. Lekin siz a friend of me, a friend of him holda eshita olmaysiz. Qisqasi, larining biri degani shu holda aytilar ekan. Aytish uchun larining birini aytish uchun mana bu olmoshlar, shu qatordagi olmoshlar, of bilan o'sha nimalarning birligini aytish, ya'ni bizning qo'shnilarimizning biri, bizning mashinalarimizning biri, bizning falonchi narsalarning biri. Yoki o'sha endi siz faqat o'zingiznikini aytmaysiz-ku, masalan, biron bir odamning ismini bilishingiz mumkin. Masalan, Shohsanamning do'stlarining biri demoqchi bo'lsam men, Shohsanamga apostrof s qo'shaman. Shohsanamning do'stlarining biri mana. Ko'ryapsiz? Aytish mumkin. Tomning o'rnida Shohsanam ismini qo'shish mumkin, istagan ismini qo'shish mumkin. O'sha ism apostrof s of bu yoq xuddi mana bu shaklda bilib oling, mana bu shaklda bilib olasiz. Bilsangiz bo'ldi. Bir o'sha nimalarining biri. Bunda kimnikiligi almashib ketaveradi. Mana Xos bo'lish mumkin yoki biron ism bo'lishi mumkin. Akbarning, singlimning, opamning ketaveradi bu. Hozir bir daqiqa. Nafas rostlab oling. Adashmasam, ancha vaqtdan beri gapiryapman. 17 minutdan beri to'xtamay gapiribman. O'zlik olmoshlarini ega sifatida ishlatish xato. Ya'ni o'zlik olmoshlari gapda ega bo'lib kela olmaydi. O'zlik olmoshlarini o'tdik sizlar bilan mening o'zim, sizning o'zingiz, uning o'zi barobardir ketaveradi, buni to'xtalishamiz. Ko'p gapda ikkita ega bo'lsa, ikkinchi egani o'zlik olmoshda olishadi, bu xato. Ko'plar gapda ikkita ega kelsa, ikkinchi egani o'zlik olmoshda olishadi. Bu xato. O'zlik olmosh hech qachon gapda ega bo'lib kelmaydi. Gapda ikkita ega bo'lib kelsa, ikkinchi olmoshni o'zlik olmosh qilib olish xato. Hozir buni ko'rsatsam balki tushunasiz. Gapda tushunmasangiz mumkin. Masalan, Andre va men deganda Andre and I holda aytamiz. Andre and myself demaymiz. O'zlik olmosh hech qachon gapda ega bo'lib kelmaydi. Andre and I. Andre va men. Andre and myself bo'lmaydi. Chunki myself bu gapda ega bo'lib kela olmaydi. Xo'p, o'zlik olmoshlari mana shu qaysiliklarni bilasiz, gapni tushuntirganman darsda. Qisqasi, o'zlik olmosh gapda ega bo'lib kelmaydi. O'zlik olmosh egaga qarab olinadi. I bo'lsa myself olinadi. Ko'pchilik o'sha gapning oxirida, o'rtasida kelishi mumkin. Ko'pchilik o'zlik olmoshlar shaklini xato ishlatadi. Masalan, himself o'rniga hisself qo'yib qo'yish mumkin. Themselves o'rniga themself qo'yib qo'yish mumkin. Theirselves ishlatish xato. Mana buni yodlab oling bo'ldi qisqasi. O'zlik olmoshlarni yodlab oling, xato qilmasangiz bo'ldi. Xo'p, mana bu joyini tushuntirib berishga o'zlik olmoshda yourselves va yourself ishlatishda xato yo'l qo'yishadi. Albatta bu xato bo'ladi. Chunki inglizlarda bilasiz, you so'zi ikki xil ma'noda kelishi. Ya'ni sizlarning o'zlaringiz, sizning o'zingiz deb tarjima qilinadi. Ya'ni bir kishini ham bildirishi mumkin, bir necha kishini ham bildirishi mumkin you so'zi. Ya'ni sizlarning o'zingiz bu ko'plik bildiradi. You ya'ni sizning o'zingiz birlik bildiradi. O'shanga qarab siz yourselves yoki yourself ishlashingiz kerak. Agar ko'p kishi haqida gap ketayotgan bo'lsa,
yourselves ishlatiladi. Bir kishi haqida gap ketayotgan bo'lsa yourself ishlatiladi. Xo'p, bizlar qayerdan bilamiz u yo'ni shuna qo'yib qo'ysa u ko'p kishimi, bir kishimi deyishingiz mumkin, lekin unaqa bo'lmaydi. Gapda u albatta gap bir kishi haqida ketyaptimi, ikki kishi haqida ketyaptimi, 10 kishi haqida gap ketyaptimi, u kulcha o'yini biron nimadir bo'ladi. Masalan, mana bu yerda bor, xuddi shunaqa. Both of you deganda siz bilishingiz mumkin, sizning ikkalangiz. Xo'sh, bu yerda siz bilishingiz mumkin, bir kishi haqida gap ketmayapti. Demak, ko'p kishi haqida gap ketyapti. Ko'p kishi haqida biz selves ishlatamiz. Yourselves. Self emas. Men bu yerda masalan both of you should be proud of yourself bu xato hisoblanadi. Chunki buni bir kishi haqida, ya'ni bir kishi sizning o'zingiz haqida emas, sizlarning o'zingiz ikki kishi haqida gap ketyapti. Shuning uchun bu yerda yourself ishlatiladi. Bu ikki olmosh ikki xil ma'no beradi. Yourself sizning o'zingiz, ya'ni bir kishi uchun ishlatiladi. Yourselves sizlarning o'zlaringiz ko'p kishi uchun ishlatiladi. Bu yerda ham both of you deyilmoqda. Demak, sizning ikkalangiz degani bir kishidan ko'p, shu sababli ko'plikda yourselves ishlatiladi. Ya'ni both of you bu bir kishidan ko'p bo'lgani uchun yourselves olyapti. Albatta bu bilinadi. You need to do the homework yourself, Mary. Buni agar testda kelganda mana shu joyni nuqta deb bilaylik. Shu yerda yourself yo'q edi ham deylik. Yourself yo'q edi. Biz bu yerda yourself qo'yishimiz kerak yoki yourself qo'yishimiz kerak. Yourselves yoki self qo'yishimiz kerak. Endi you turibdi mana. Tak you turibdi. To'g'rimi? Biz qo'yishimiz kerak. Boshqa ikkita variant qoldi. Endi nima qilamiz? Endi qaraysiz. Siz uy ishini o'zingiz bajarishingiz kerak deb bir kishiga aytyapti yoki 2-3 kishiga aytyaptimi? Albatta bir kishiga aytyapti. Buni qayerdamiz? Mana keyin undoq qilib Mary deb anavi qilyapti, nima? Aytyapti Mary. Demak, Mary bir kishi, o'shaning uchun bu yerda self ishlatiladi. Mary bir kishi, sizning o'zingiz o'shani uchun bu yerda self ishlatiladi. Endi mana bu misolga qarang. Bu yerda ham xuddi shunaqa qilsa, mana bu yer nuqta bo'lib turadi deylik. Bunda biz qaysi ishlaymiz? Mana guys deyapti. Bu ko'plik, mana ko'p kishi haqida gap ketyapti. Shuning uchun yourselves. Tushundingizmi farqini? Xo'p, mana bu yerda ham bir to'xtalib o'tishimiz kerak. Ingliz tilida o'zlik olmosh olmaydigan fe'llar bor. Ular bilan o'zlik olmosh ishlatilmaydi. Ishlatilsa ham kamdan kam deyarli ishlatilmaydi. Tinglovchiga g'alati ishlatiladi. Ya'ni qisqasi bunaqa, buni to'xtalib. O'zlik olmoshi bor edi, bilasizmi? Biror kishini o'zi bajarganini bildirardi. O'sha o'zlik olmoshi tepada gaplashganmiz. O'zlik olmoshi ba'zi fe'llarimiz bor. Shular shunaqa fe'llarki o'zi nima deydi? Delavoy fe'llar. Kerak emas deydi o'zlik olmosh deydi. Qo'yma men oldimga o'zlik olmoshni deydi. O'shunaqa fe'llarni yodlab olish kerak mana. O'zidan keyin o'zlik olmosh olmaydigan fe'llar. Mana shu fe'llardan keyin o'zlik olmoshni qo'ymaysiz. Mana tepada ko'rsatilgan xato variant, to'g'ri variant. Xato variant masalan shaved soqol olish bor. O'shandan keyin siz qo'ymaysiz o'zlik olmoshini. Shunday ishlatsangiz ham biz bilamiz. Masalan, he always shaved himself deyish xato. He always shaved before going out in the evening. Shu soqolni olar ekan shu kechqurun o'sha tashqari chiqishdan oldin. Xo'p, nima uchun bu fe'llar o'zlik olmoshining sababi? Ko'plar o'zi uchun bu ishlarni o'zi qiladi. Ya'ni o'tirib turishdi endi g'alatida, o'tirib turishga siz o'zlik olmoshini aytib kimgadir men o'zim o'tirib turyapman demaysiz, to'g'rimi? Tinglovchi ham biladi bu o'zi o'tirib turishini. Shunaqa get up masalan turish, ertalab bularni myself ishlatish shart emas. Chunki bu fe'llar o'zlik olmoshning sababi bu fe'llar ifodalangan ishni har kim o'zi uchun o'zi bajaradi. Masalan, yuvinish, dam olish, soqolni olish buni hamma o'zi uchun o'zi qiladi. Tushunasizmi? Shuncha o'zlik olmoshini ishlatmang. Bu mavzuni o'tganimizga holi whichda bu everything all'da ham o'tmadik, home'larda o'tmadik, bularni holi o'tmadik. Xo'p, buni ham o'tmadik. Buni ham o'tganimiz yo'q. Buni ham bu sifatlarga o'tib ketdik. Xo'p, buni o'tganimiz yo'q. Xo'p, tasdiq so'roq gaplarda u. Buni o'tganmiz lekin. O'timsiz fe'llar majhul sifatda ishlatilishi. O'timsiz fe'llar, shunaqa fe'llarimiz bor, o'timli, o'timsiz degan fe'llar bor.
ya'ni o'zidan o'sha to'ldiruvchi oladi, ba'zi ola olmaydi. Shunaqa qarab o'timsiz fe'llar deyiladi. O'timsiz fe'llar majhul nisbatda ishlatilmaydi. Bularning ro'yxati bor, lekin men o'zim hech qanaqa bunaqa yodlab chiqmaganman ro'yxatini. Kundalik foydalanib shu o'timsizligini bilib ketganman. Siz ham masalan qiyin bo'lmaydi, o'tirib mana bu fe'l o'timli ekan, mana bu o'timsiz ekan deb o'tirishingiz shart emas. O'zi tarjimada ham ularni majhul nisbatda qo'yilishi g'alati chiqib qoladi. Shuning uchun o'timsiz fe'llarni majhul nisbatda ishlatmang. Bu tasdiq so'roq gaplar, tag question, tasdiq so'roq gaplar. Isn't itni ishlatish xato deyapti. Bu xatoligini ko'rsatamiz. Biz tasdiq so'roq gaplarda qachonki gap it plus to be shaklida kelsa, biz isn't it ishlatamiz. Biz tasdiq so'roq gaplar qachon gap it plus to be shaklida kelsa, isn't it ishlatamiz. It is a hot today. Isn't it? Hope he played well yesterday. Isn't it? He played yesterday. Isn't it? Xo'p, bu yerda tasdiq so'roq gaplar tag questionda to'g'ri qo'llang demoqchi, ya'ni bu yerda nimani aytmoqchi? Hozir 1 minut. Zaps qilyapti ekan bu, hozir 1 minut. Qilyapti. Xo'sh. Bu yerda nimani gapirmoqchiman? Tasdiq so'roq gaplar to'g'ri ishlating demoqchi bo'lgan bu yerda ham. Hammasi agar shunday emasmi, isn't it qo'yib ketavermang demoqchi. Ya'ni gapning egasi hammasi qoidaga bo'ysuntiring. Ya'ni buni men to'liq tushuntirib olishim shart emas. Tasdiq so'roq so'zlarini siz bilasiz, o'zini ochib o'qib ko'rishingiz mumkin. Xo'p, maqsadni ifodalash uchun biz gerund ishlatmaymiz. Ya'ni biron ish uchun, ish maqsadida degan gaplarda biz gerund ishlatmaymiz. Bu yerda infinitiv ishlatamiz. Masalan, I come here for learning English emas, I come here to learn English. Endi bu xato deb bo'lmaydi, ham for learning ham ishlatilishi mumkin. Bu xato emas, lekin shunaqa bo'ladiki, men sizlarga aytib ketaman, o'zlaring bilasizlar. Maqsadga nima deydi, amal qilsangiz yaxshi bo'ladi. Chunki maqsadni ifodalashda to infinitiv ishlatiladi. Testda mana shunaqa qo'yib qo'yadi. Men bu yerda nuqta turadi, a javobda for learning turadi, b javobda to learn turadi. Bu yerda bizda qoidamiz bor, to learn olinadi, maqsadni ifodalash uchun to infinitiv ishlatiladi. Men bu yerga ingliz tilini o'rganish uchun keldim. Maqsadni ifodalash uchun to infinitiv ishlatiladi. Gerund emas, ya'ni gerund emas learning. Gerund maqsadni ifodalamaydi, to infinitiv maqsadni ifodalaydi. To learn o'rganish uchun. O'zbek tili tarjimasi uchun maqsadda degan so'zlar to'g'ri keladi. I am going to Spain to learn Spanish. Men Ispaniyaga ispan tilini o'rganish uchun, ispan tilini o'rganish maqsadida bormoqchiman. Xo'p, mana shu qoidamiz rosa ingliz tilida bizga kerak bo'ladi. Hozir 1 daqiqa suv ichaolmasam, tomog'im rosa. Davom etamiz. Sizlar bilan bitta gapda ikkita inkor ishlatish bu juda ham kerakli narsa, chunki juda ko'p testlarda bu sizga yordam beradi. Ingliz tilida bitta gapda ikkita inkor beruvchi so'z ishlatilmaydi. Agar gapda not inkor yuklamasi bo'lsa, no va u bilan boshlangan none, no one, nobody va boshqa inkor so'zi qo'llanilmaydi. Sababi bu so'zlar inkor ma'no beradi va gapda ikkita inkor ma'nosi ishlatilmaydi. Agarda gapda not bo'lsa, none, any, no one. Xo'p, bu yerda o'sha gapimiz, gapda o'sha inkor ma'nosi bo'lsa, o'sha not bo'lsa, any, anyone, anybody, anything, mana shu ishlatiladi. Buni biz darsda ancha o'tganmiz. O'zi yaqinda o'tdik, hovur ham bosilmadi u mavzuni holi. Xo'p, mana bu misolga qarang, mana bu xato hisoblanadi deb ko'rsatganman. She says she is not afraid of nobody. Yana bir men bu not turgani uchun nobody ishlatilmaydi, chunki nobody inkor gaplar ishlatilmaydi. Never gapda bo'lsa ham inkor ma'no qo'shadigan so'zlar bor, gapga never bor, hardly bor, mana shu so'zlar bo'lsa ham siz inkor ma'no so'zlar ishlatmang. Nobody, no one. Shunaqa. Ya'ni she says she is not afraid of anybody. Shunaqa deyishingiz mumkin. Yoki she says she is afraid of nobody. Ya'ni inkor gap, darak gap bo'lsa nobody qo'yishingiz mumkin yoki not bilan ishlashingiz mumkin. Xo'p, bu yerda agar gapda inkor not bo'lsa, o'sha shu narsani gapirib bor yana. Nowhere o'rniga anywhere. Neither nor o'rniga either almashish mumkin. Xo'p, men bularni olsangiz kitobga tashlab bersam o'qib olasiz, buni tushuntirib olishim shart emas. Men bular
bular. In my opinion o'rniga according to my opinion ishlatish shunaqa gaplar. In the end o'rniga ishlatilishi bu narsa o'tmadi-ku baribir kerak bo'lib qoladi sizlarga. Men bu ham hali o'tganimiz yo'q. Ezra buni ham tushuntirib ketardim. Artikel qo'llashdagi xatolar deyilgan. Hozir bunga to'xtalamiz. Masalan, mana bu narsalarni men tushuntirish vaqt olmayman. Hammangiz bilasizlar, 3-shaxsda he sheetda s qo'shing deyilgan. Don't o'rniga doesn't ishlatmang deyilgan. Xo'p, mana o'zingiz o'qib olasiz. Bunaqa tushuntirishga hojat bo'lmagan joylar. Tushuntirish kerak. Millat tomonidan buni darsda tushuntirgan, millat tomonidan ishlatilishi emas holatlar bu. Buni bir ko'z urib turib chiqasiz agar kitob kerak bo'lsa. Bu yerda had better o'rniga better ishlatilishi mana shu vaziyatlar yozilgan. Mana bu yerda mayda juda narsalar, mana bu yerda narsa, xo'p. Ko'p the article bo'yicha. Bu yoqda qo'llaniladigan artikel ishlatilishi to'xtatib o'tilgan. Bu yerga school, university, college bu narsa sizlarga aytilgan. Society so'zi bilan. Xo'p, society so'zi bilan biz artikel ishlatmaymiz. Siz qo'ymang deyilgan, shu to'liq o'qib chiqasiz. Xo'p. Ko'plik davlatlar bilan qanaqa ishlatilishi artikel hammasi bu yerda ko'rsatib berilgan sizlarga. Mana bu yerda nimaga to'xtalamiz? Infinitive ishlatishda xatolar. Can, coulddan keyin fe'lning oddiy shakli ishlatiladi. Masalan, can to verb emas. Bu narsa rosa canning ma'nosida, ya'ni couldning ma'nosida rosa to'xtalganmiz. Bilasiz buni menimcha hammangiz. Mana bu let object verb 1 ishlatiladi. Ya'ni letdan keyin to'ldiruvchi kelsa fe'lning oddiy shakli ishlatiladi. Bu yerda let who adopt ko'ryapsizmi? Bu yerda fe'lning oddiy shakli. Xo'p, make object verb 1. Masalan, bu yerda made all students to rewrite hol yozish xato. Chunki madedan keyin object kelsa, to'ldiruvchi kelsa, mana bu yerda fe'l oddiy shakli bo'ladi. Menimcha buni rosa men sizga tushuntirgan, shu aynan shu qo'llanma bo'yicha men buni ham bilasiz. Xo'p, stop. Nima bor ekan bu yerda? Noto'g'ri qo'llanadigan holatlar. Bog'langan qo'shma infinitiv bilan to'ldiruvchi takrorlash. Bularni hali o'tmaganmiz demoqchi edim. Qiyosiy daraja olmagan sifatlar hali o'tmadik. Bularni ham o'tganimiz yo'q. So that ularni ham ularni o'tmadik. Ravishlarni ham o'tganimiz yo'q. Shu buguncha shular ekan. Kitob kerak bo'lsa menga yozsangiz tashlayveraman. Qisqasi 33 minut bo'libdi darsimiz.